Keyingi seshanba kuni ko'rishguncha salomat bo'linglar. Keyingi seshanba kuni aka-ukalar sizlarga tanlov kommentariyaga yozib ketinglar. Birinchi o'ringa velosiped bo'lsinmi yoki mana shunaqa 1,5 metrli dum bo'lsinmi? Yozib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar. Erta boshlaymiz. Assalomu alaykum hurmatli hamqishloqliklar, akalar, klientlar. Mana bugun o'yinimizni 9-sonini boshladik. Hojaga yaxshi o'zimizning 92-yil akaxonlar chiqishdi. Inomjon akamiz bilan birgalikda aka birinchi, 3-o'rinni, keyin 2-o'rinni, keyin 1-o'rinni birgalikda aniqlaymiz. Boshladikmi aka? Ketdik. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Aka bitta telefon beradi. Men telefon chaqirib turgan. Aziz aka telefoningizni bering. Aka. Mana. Buni nomerini olmaydi-da, anaqalar ko'pchilik. Telefon. Qani, shurat nomeri chiqsin ham birinchisiga. Ellashtir aka, menda tellaverasiz. Halol bo'lsin, ana shunday, ana bo'ldi. To'tan bittani. 94ligida. Bu akalar o'zlari ham go'shot 94lik. nomerini tashab 94lik. 174mi? Ha, 574 0091 3-o'rin. 1 kilo jigar yutdi, ketdi bu. Qani, Bunga bismillahirrohmanirrohim. telefon qilamiz hozir, birinchi gaplashib olamizda. Endi ko'tarsin endi. Chaqiryapmiz. Men Omashodanman, demoqchi nima dedi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hojona sizmi? Ha, Men Hasanboyman, qassob. ha, Hasanboy. 1 kilo go'sht yutib oldingiz, 3-o'rin bo'lib chiqdingiz. Молодец, hayratdami men bor ekan. O'sha shunaqa go'sht ko'p olsa ham chiqaveradi. Ha, biz sendan boshqa joyga go'shakam yo'q, rahmatli yutaylik. Bo'ldi. Xudo xolasa, Hali chiqaman. xo'p bo'ladi. 11:30da kutamiz. Xo'p, salomat bo'ling. Aka, 2-o'rinni boshladim. Halol ketyapti. Hurmatli aka-ukalar, ko'ryapsizlar mana. Shurat nomeri chiqsin ham endi. Torting, mana tushiraverak, bo'ldi. Tortavering. Bismillahirrohmanirrohim. Akalar, 2-o'rin ketdi. Yo'q, tushib ketib qoldi. 78 76. 76. 550 78 76. Buni sinib qoldi aka-ukalar, olmaysizlar. Aka teravering siz nimani? Terdingizmi? 550 78 76. Omad lekin bor. Omad. Assalomu alaykum. Mana hojonalarga tushyapti. Hojona tuzyapsiz? Ha, rahmat. Men Bordon qishloqdan Hasanboy qassobman. Ha, Hasanboy. Aka yozib tashab qo'ygansiz nomerimizni. Kim? Shavkat opamiz bor. U chakrakamiz bolalar. Ha, Shahnoz opa yaxshimisiz? Ha, xudoga shukr. Hozir menimcha 1,5 soatcha bo'ldi. Shakirjon akam go'sht oldi bizdan, nomerini tashab ketdi. 2-o'rin bo'lib nomerdan chiqib qoldi. 1 kilo go'sht yutib oldilar. Soat 11:30da kutamiz. Voy, kim chiqib olib keladi 11:30. Endi birorta jiyaningiz chiqarib yuborasizmi? Odam chiqarib yuborasiz endi. Voy, mencha yaxshi 2 laqqa sovg'a qilib beradi. Bo'ldi mana, ikkinchisiga hozir yozyapmiz. Xudo xolasa chiqaveradi. Nimaga syomkamiz bo'ladi 11:30da. Salomat bo'ling. Xo'p. Ketdi. 1-o'rin velosipedga. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Akalar halol bo'lyapti, ko'ryapsizlar a? Aka, torting. Bismillahirrohmanirrohim. Rasi oqtaryapti, men topolmayapti. 50lik. Her zamanda o'chib turish kerak. Ha. 855 78 73 raqami. To'rtinchini ham bitta ko'rak. Endi 4-chi 92 kilo homiy bo'lmoqchi bo'lyapti. Agar to'g'rilamizga homiy bo'lsa. Bitta yaxshi niyatda bitta totib ko'raychi. O'zimizga chiqib qolsa, jo'ma. Yo, unga keyin totgandan telefon qilishga turib, bo'yinlarga turib kelib qoldi 1 kilo go'shaga. Agar 92 kilo nomidan ehson desa ham bittani tot 4-chiga chaqiraveramiz, duo qildirib Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Men Bordon qishloqdan O'zim meninglarga qistirib qo'yish kerak deganda, tashavvur. Chetdan go'sht olamidingiz? Ha, go'sht olganman. Qayerga tushdik? Bordon qishloqda Sho'rat akamizmi? Yashang aka. Chiqaman deb ko'rishga. Aka 11
11:30da sizni kutamiz. Velosiped yutib oldingiz. Birinchi o'rin bo'lib chiqdi nomerimiz. Yaşa. Mana shu 92larga rahmat aytib qo'yasiz. Inomjon akamlar, Azizbek akamlar şeyda totib berishdi. Oldu. 11:30'da çıkışın gerekmi? Ha, 11:30da chiqaverasiz. Aka vahroq ham chiqaveram, benavlod keyin uraverasiz. Oldu. Salomat bo'l, kutamiz ha. Salomat. Hop. Ko'rdingmi deb bu she'rlar. Hurmatli akalar, mana o'yinimiz yakuniga yetdi. 11:30da bitta syomka bo'ladi. Tarmog'iga qo'yamiz. Hasanboy Qassob deb yozsangiz chiqadi. Like bosib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa keyingi seshanba kuni ko'rishguncha salomat bo'linglar. Keyingi seshanba kuni aka-ukalar sizlarga tanlov va kommentariyaga yozib ketinglar. Birinchi o'ringa velosiped bo'lsinmi yoki mana shunaqa 1,5 metrli dum bo'lsinmi? Yozib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar. Erta boshlaymiz. Hurmatli aka-ukalar, sovrin egalari chiqdi mana. 3-o'rin bo'lib o'zimizni Muhrim akamizni o'g'liga chiqdi, Muhammad Karimga. Keyin Bordan qishloqdan Shakirjon akam hali o'z toqqa ketyapti turgan ekan. O'rtoqlari bilan Go'shaldan nomer tashab, nomerim omadli uka chiqadi dedi, haqiqatan Shakir akamga chiqdi. Ayollar ko'tardi, qo'shnisi Boburjon chiqarib yubordi. Boburjon sizga o'zingizga topshiramiz. Shuhratjon aka, siz birinchi o'rin bo'lib mana shu velosiped yutdingiz aka. Tabriklaymiz. Alloh nasib qilsin aka. Boburjon mana omonatni shu Shakirjon akaga siz o'zingiz topshirasiz. Muhammad Karimga mana 1 kilo jigar. Mana. Aka, mana sovrinlarni topshirdik. Nima deysizlar endi? O'yin haqqoniy ekan mana. Oldik mana go'sht xarid qiluvdi, mana velosiped yutdik. Yaxshi novvoslar so'yyapti. Sizlar ham o'ynab, go'sht xarid qilinglar. Keyingisiga bundan ham kattaroq yutib qo'yar ekan. Xudo xolasa. Undan oldin videoda yetib ketdim. Mana kommentariyaga aka-ukalar, hurmatli aka-ukalar yozib ketinglar. Mana shunaqa bitta katta dum bo'lsinmi yoki velosiped bo'lsinmi? Hasanboy Qassob qilsalar YouTube tarmog'ida chiqadi. Kommentariyaga yoki dum degan qancha komment ko'ramizda, dum deganlarga ko'proq olsa dum qo'yib yuboramiz, velosiped deganlarga velosiped qo'yib yuboramiz. Katta velosiped ham qo'yib yuboramiz. Mashina necha katta bo'ladi? Bo'ldi. Mana aka, qo'lingiz usha olasiz. Rahmat. Keyingi o'yinda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Rahmat, yashang. Faqat addoshi yordam berib tursalar, salomat bo'ling. Xudo xohlasa.